Kechki payt ovqatlandik. Basseynda cho'mildik. Shunaqa chiroyli вид da. Adasi sizlar bilan o'tiribdilar. Ajoyib, zo'r qizim. Bu yerda bo'lsa живая музыка bo'lyapti. Hamma o'tirib mazza qilib. O, mana odam chalib betyaptilar. Og'amda o'ynashyapti. O'ynashyapti hozir. Tashqarida o'tiribmiz. Ajoyib. Demak, GuideGodan oldik. Nomerini ham qoldiraman va akkauntlarni ham qoldiraman. Обязательно olinglar, chunki adashmaysizlar. Har xil turlar borda. Aldiydi yo boshqa bo'ladi. Kelib olgandan keyin qiynalishinglar mumkin, to'g'rimi, adasi? Qiynalib qolasizlar. Undan ko'ra ishonchli xo'jayinimni og'aynilari, bemalol, ha, ishonsanglar bo'ladi. Hamma narsa от души, честный bo'ladi. Sizlarga просто тонкий такой секретик aytaman. O'sha aytib o'tganimdek, avvaldan бронировать qilib qo'ysanglar, juda arzonga tushasizlar, ishoninglar. To'g'rimi, adasi? Avvaldan bron qilish kerak. Qimmat emas ko'p turlar. Ha, qimmat emas, mayli. O'zinglar so'rasanglar, xudo xohlasa, hammasini подробно aytishadi. Nafaqat Turkiya, любой joyga, Shvetsiya, Angliya, даже Amerikaga ham sayohatlar qilib berishadi. Shengen vizalargacha qilib berishadi. Bemalol обращаться qilishinglar mumkin. Dubaylarga aytyapman, hattoki Amerikaga ham. Rahmat, adasi. Уже nechinchi marta olib kelishlari ko'chada. Rahmat, adasi. Chiroyliligini. Красота. Hammaga ham yoqdi. Ha, yoqdimi? Haydi bakalım. Все правильно. Xudo xohlasa, Antaliyaga yo'l olamiz. Chiroyliligini. Voy, senga ham berdilarmi, adachani? Jonim. Maza qildi u gulni. Uyalyapti. Yo'q, e? Qiz bola ekanda yana. O. Voy, jonim. Mazza qilib cho'milishyapti. Mana shu yaxshi kadr bor ekan, aytsin. Qarang, Shu o'tiringlar shu yerda. Cho'qlamaydimi? Yo'q, cho'qimaydi. Cho'qimaydi. Olisda-ku. Qara. Ha, video, ham foto ketyapti. Ra'no. Ra'nochamu. Чечевица dan so'ng tovuq yeymiz. Nima dedi? Berishdi. Чечевица achchiqlik qildimi? Ra'noxon, qayerga keldingiz? Обед qilib olarkanmiz. Antaliyaga kelyapmiz. Ozgina qoldi Antaliyaga. O'sha salat yeyotganman. Ha, anaqada to'g'ri ovqatlanish. Правильное питание qilib tashlayapmiz, adasi. Вот, как всегда, магазинчик. Ichidan o'tadigan qilib qo'yib ko'ring. Oladi deydi. Hojatxonaga, oshxonaga. Oladi deydi. Biz hozir akvariumga keldik. Hozir sizlarni ham olib kiramiz. Antaliyadamiz o'zi. Ha, yo'q. 7,5 million litr suv bor ekan.